Assalomu alaykum. Akalar, hozir mana obzorni taqvo bilan boshlaymiz. O'zi bahaybat mashina, bilasizlar, ancha narxi zo'r ushadi bu mashina. Assalomu alaykum. Aka, egasi sizsiz, a? Charchasiz, mikrofonni berib qo'yaman. Taqvo sizdanmi, aka? Bizdan taqvo. Qo'yamiz. Xo'p, aka, bitta ma'lumotlarni ayting buni. Yili necha, kraskasi qanaqa? Mashinamiz 2022-yil ishlab chiqarilgan. 25 ming yurgan. 25 ming yurgan. Kraskalar absolutniy top toza. Eng fulli Taqvoni. Eng fulli 2023 bu. 22. 22. Nima navorodlari bor? Nimadir qilinganmi aka bunga? Hop, mordasi broni plyonka qilingan. Stok holatda, orqalarida mana o'zini zavodskiy televizorlari bo'ladi. Kapitanskiy sideniya. Kapitanskiy naushniklari ham bo'ladi. Naushnik ham bo'ladi. Naushnik zavodskiy. Xo'p, aka, nech pul qilishdi buni o'zi boshida bir gaplashaylik? Mashinani narx berishdimi o'zi bozorda? Hamma har xil bir 70 dan 71 gacha qilib turishibdi. Ha. Endi 70 dan 71 gacha. Ha, endi undan tepasi bo'lsa gaplashamiz. Xudo xolasa. Nech pul bitta narx ayting, chiroyli narx ayting faqat. Hop. Sizni kanalingizga 72 ming bo'lsa beraveraman. 72 beraveraman. 71.9 cha bo'ladimi? Chiroyli narx qo'yaylik. 71.900 mi? Ha. Nima deysiz shunga? Bo'ladi? Bo'ldi. Nasiyaga ham qilib beramiz. Nasiyaga 30-40 mingdan qilib beramiz. Bo'ldi. Nima mashinalar yana bor aka? Tovarsi. XL, mana shu XL ham obzor qilaylik. Xo'p, keling. Mana bu XL'imizni o'zi 31,5 so'ralyotdi. Bispra emas, başka kamida yurganim. 15 ming yurgan. Uxti. Mana keling, operator ichini ham bemalol olsangiz ham bo'ladi. 15 ming yurgan. Kraska top toza 2024 tex pasport, kuzupi ham 2024. 24. 25 salondan chiqqan mashina. 15 ming yurgan. Polni navorot hamma narsa. Endi bozorda 31,5 so'rab turibmiz. Endi internetga menimcha bo'ladigan narxni qo'ysak ketib qolsa kerak. Ha, o'sha endi bo'ladigan har doimda bilasizmi? Bo'ladigan 30,200 qilib beraman. Tekischi. Yo, 30,200 bo'lsa, bu sizga подписчиklaringiz. Yo, bilaman. O'shaning uchun ham anaqa qilmaymiz. Bir-ikki endi video oldingiz, endi sizni tanib qoldim. Ha, inshaalloh. Xudo xolasa, sizni kanalingiz rivoji uchun olaylik shuni, shunaqa narxga beraman. 30,200. 30,200. Mana BYD tangim bor. Mana shu tanga qiziqdim aka. Bu elektromi yo gibridmi bu? Gibrid. Ha, gibridmi bu? Gibrid 23-yilda ishlab chiqarilgan, 23 ming probeg. 23 ming yurgan. 23 ming yurgan. Общий zapas xodi 1100 kilometr. 1100 yurib yuradimi 1100? Ha, elektr bilan gibrid, o'shani benzin bilan 1100 yuradi. 150 kilometr 900 da yuradi. Yaxshi yurar ekan 900 da ham. Mashina ketgacha qo'lli ham 300 dollarga Mana bunaqa tikilgan. Da, 300 dollarga. Bu spesialni shunga tikilgan ekan, ha? Ha, polni kuzovda broni plyonka bo'lgan. 7 o'rinliqli-a bu. 7 o'rinli parok qo'yilgan, tonirovkalar. Bu gibrid eng fulli mana ko'rayotgan bo'lsangiz mana, apishkalar ham alikantara. Ko'rsataylik mana. Panorama tomlar. Alikantara bo'lib yotibdi hamma yoq. Ham koja, ham alikantara, va shu zo'r ishlangan. O'zi BYD dan menga yoqadi-da, boru. Oilaviy mashina, semeyniga BYD chempion gibridda narxiga BYD tang. Ham gibrid. Nima deysiz aka? Zo'r. Bunaqa zamondan chiqadi. O'ylamay olsangiz kerak. Orqasida bundoq anaqa olib chiqsa ham bo'ladi. Mana o'zini sizga 3-qator yotqizilgan, mana bu zaradkali. Mashina o'zida uyga qo'yib qo'yish 3-4 soatda to'ladi, bu yetadi. 900 da ham shaharda gibrid. Shahar o'zida 100 kilometr yursangiz ham uyga borib yana to'ldirib qo'yasiz. Tokda yuradi-da, ha. Bu life hack bu. Bir xilla bilmaydi buni. Faqat tokda yuradi. Masalan, lini olsa ham tokda qo'yib, tokda faqat yuradi. Shunaqa qilsangiz bo'ladi. Zo'r tarafi bir 3000 dollar xarajat qilingan-edi. Endi nima xarajatlari bormi? Yo, mana aytdimmi, poni kuzib bron. To'g'ri. Unga ancha pul ketadi, bronga. Bronni o'zi 2000 dollarga bo'lgan. Rangi qanaqa yoki buni qorami, neobычный? BYDning qorasi shu. BYD tangi qora shu. Keyin ko'rayotgan bo'lsangiz, LED farlar, head-up bor, panorama. Lidari ham bormi? Yo'q, lidar yo'q. Lidari yo'q. Ya mana bor, ma'nilasi o'zi lidar bo'ladi mana mashinasi. Ha, datchiki. Datchik, lidar datchik. Palasushid deb bu mashinamiz. Endi nech pul beramiz obunachilarimizga? Har doimda zo'r chiroylilaringiz uchun biz o'zi bozorda 32 ming so'rab turibmiz. 30,900 bo'lsa beraveraman. 39. 30,900. Yurgani ham kam dedingiz-a, necha qancha? 23 ming. Vashe zo'r, 30,900 yurgan. Okalar 30,900 ga mana shunaqa mashina olsanglar bo'ladi. BYD tang 7 o'rindiqli, ham men yurgani bir 60-70 ming bo'ladi deb o'ylasam, bunaqa narxi 25 ming ekan yurgan. Qoyil.
Nomeringizni qoldirib qo'yamiz aka har doimdek inshaalloh. Yozib olinglar 88lik Aha. 707 77 87. Akamizga bemalol murojaat qilib ko'rasizlar. Mashinalarni Doda xo'jasini olib chiqib qo'yganlar. Bitta Malibulari bor, Tahoe, BYD Tang XL. Xullas oddiy mashinadan eng zo'r mashinaga ham topsanglar bo'ladi akamizdan. Bemalol telefon nomerini qoldiramiz. Bariga qorsanglar bo'ladi. Aka sizga kattakon rahmat. Salomat bo'ling, kanalingizga o'zingizga ishingizga rivoji bersin. Rahmat akalar. Salomat bo'ling. Like bilan podpiskani ayamanglar. Akalar, Inamarka qatoridagi Malibularni, BYD Tang, Tahoelarni narxini bildik. Endi mana ukamizdan assalomu alaykum. Amir, yaxshimisiz? Sarentolarni xo'jayini shunday bo'ladi-da, mana ko'rasizlar, bir Sarento, ikki Sarento, orqada Sportage, xullas mashinalar tiqilib yotibdi. Ozgina oka intervyu olamiz sizdan, maylimi? Qilaylik. Janaqa ish qilgan. To'xtaymiz. Oka, bozor qalay? Bozor yaxshi. Savdolar bo'lyaptimi? Bo'lib turibdi. Sekin-sekin bo'lib turibdi, baraka bo'lyapti. Oldimizda mosh sotildi, lekin biz sotmadik hali. Hali sotmandinglar. Inshaalloh nasib qilgan. Bitta ma'lumotlarni aytasiz. Mana bu diskasichi Kia Carnivalda turardi, ham diska. Bu Kia anaqaniki restarning varianti bu. Zo'r holatda turibdi, lekin menga yo'q, ana kvadratniy bo'lib ishlangan ekan. Yili necha aka buni? 2024. 2024. Kraskasi qanaqa? Kraskasi toza? Polniy kuzov bronmidi bu? Oldi qismlar polniy bro. Oldi bron. Kraskasi top toza. Nechinchi pozitsiya edi bu? Bu fulli bu, eng fulli bu. Ha. Eng fulli. Eng fulli. 7 o'rindiqli-ya bu. Ha, propankasi ham bor. Propan ham bormi? Ha. Okalar, rasxoddan ko'plar mana shu katta mashina 4 ta balon tortadi-da bunda. Rasxod endi baland. Qancha o'zi benzin rasxod qanaqa? 15 litr. 15 litr kam emas. Ko'plarni ani cho'chib, nima qilaman, keyin rasxodni o'ylab olmaydi ko'plar. Lekin okalar, propani ham bor ekan. Propan bo'lsa bo'ldi, yuraverasizlar deganda. Propan nech pul hozir? Propan bilmadim. Endi benzinga nisbatan 2 barobar arzonroq-da. Bunga 95 ta minimum, to'g'rimi? Shunaqa. Oqa qanaqa aka buni? Oqa 2,5, Hop. richagli. Bu anaqaroq-da, to'g'rimi? Comfort Plus bu. Oddiyroq. Ikkinchi paysi bu. 4 ta paysi chiqqan Sarento. Ha. Lekin bu ham Ristaning, to'g'rimi? Bu ham Ristaning mana. 2024 2,5 litr 32 ming yurgan ekan. Bunda ham propan bormi deyman? Bunda ham propani bor. Propani bor. 7 semestaligi. Okalar, Sarentochi o'zi zo'r mashina chiqdi-da, ko'z tegmasin. 7 o'rindiqli, ham propan bilan propani qayerda aka buni? Propan. Tegidami? Qoyil. Bundoq qilsa yopilmaydimi bu? Assalomu alaykum. Buni nech pul qilamiz? Buni nech pul qilamiz? 49 ming, 43 ming. Yo, bo'lishini ayting. 42 ga bermadim. Buni 48 ga bermadim. Yarim qilaylik. 48 yarim, 42 yarim. Yo'q, 42 ham bermang. 48.9, Lekin 43 ming. 43 ming. Bir so'm kam. 42.9. Bering 100 so'm. 100 so'mnatiga o't bering. Xo'p. Telefon nomeringizni ayting, shep. 97lik 97lik 188 40 50. Okalar, Amirga murojaat qilasizlar, bitta tiqilib yotgan ekan mashinalar. Hammasi sizdanmi, shep? 25,5 ming 100 ming yurgan 3-paysi bu. Oqi. Oqi. Toza kraskasi. Mana buncha. 24-16 ming yurgan 2-paysi. Koja salon bo'ladi. Xullas, Holatlari yaxshi. endi Doda xo'jasi ekanda. Bularni endi bo'lishi 25,5 ming bo'lishi bu o'zi 26 ming 100 so'raymiz. ming yurgan ekan, Amir. 24 ga bering tekis. Topamiz. 25 ga bermaydi, yosh. Okalar 25 ga 25,5 ga bermabdilar. Endi bozordagi narxlarni ko'ryapsizlar. Biz bermayapmiz narxlarni. Bozorchilar narx so'rab o'tirishibdi. Ayting bo'lishini. Qaysini? Hamma ikkalovsini. Buni kelishdik. 9 hammasi. 42.9, 48.9. Uni 27 ming bo'lsa beraman. Baraka. Okalar 27 mingga qorasini olsanglar bo'ladi. 16 ming yurganni 5. 24.9 qiling. 25 bu. Qimmat bu. Zo'r mashina bu, lukli bu, luki bor. Biz o'zida bo'lur gaplashishni, Amir. Biz ham odammiz, odamlar hozir ko'rib olaman deyapti-da, mana shu mashinani. Bemalol, lekin zo'r mashina, holatlari zo'r. Bugun kirdi bozorga.
Mayli. Okalar. Telefonim bilan qoldirib ketamiz. Bulardagi hamma mashinalarni ana baraka qo'rsanglar bo'ladi. Orqadagilar ham sizdanmi? Yo'q, orqadagi emas. 4 ta mashinalar bor ekan. Sarin to'g'ri chiqsa olib qolamiz. To'g'ri. Agar anaqa qilsa, mashinangiz bo'lsa, bemalol bularga aloqaga chiqsanglar ham bo'ladi. Okalar, like bilan podpiskani ayamanglar. Biz уже ketdik keyingi odamimizga. Charchaqmi? To'xtatasizmi? Ha? Ana videoni tashlab bering. Bunday telefon. Tashlab bering. San'atani yangichasi ko'ryapsizlarmi? Murdasi необычный holatda chiqqan, bitta chiziqcha dalniy blижнийda ham bitta joylashgan. Chiroyli ishlanibdi. Hozir mana ukamizdan sizdanmidi aka bu? Assalomu alaykum. Uka, yaxshisan? Charchabsan? Ha, mikrofon qo'ndirib qo'yaman, mayli? Ma'lumotlarni ayt, ukam. 2025 san'ati yangichasi. Eng full. Ishni ham okalar ko'rsatmasanglar bo'lmaydi buni, chunki ichi zo'r holatda ishlangan. 2,5 motor eng full. Probegi qanaqa buni? Probeg 4,5. 4,5 ming? Zo'r ekan-ku. Salonda 50 ming turadi. Yangicha san'ati yaxshimi yo eskichasimi? Mana bir xil aytishyapti-ku, eskichasi zo'rroq bo'lgan, ana kachesasi yaxshiroq bo'lgan deyishyapti. Endi hozir eskichasi full bo'lmagan. Full anaqa bo'lsa ham anaqa, bunaqa navorotli bo'lmagan. Bunaqa navrot bo'lmagan, ha? Ham holati ham Pardalari ham bor ekan, abagirevlari ham orqasida bor ekan. aka. Qarang. Tuy orqasi ham katta ekan, ha? Motor qanaqa bo'ladi uni? 2,5 atmosferniy. Karim atmosferni. Propan hammasi tushadi. Propan ham tushadi. Elektronik bu. Oh, mashallah. Eskichasi bo'lmagan. Ana okalar orqasi ham необычный holatda ishlangan. Buni birga bo'lib ketgan. Ukam nech pul qilib beramiz bizga obunachilarimiz? Sizni obunachilaringizga 37 so'rayapmiz o'zi. 35 bo'ladimi? Yo'q, Ham nech pulda narxi? 36,500 taqalgan. Taqalgani unaqa emas, bilaman. Taqalgan. 36 ga ber. Yo'q, 36,500 aka. 36 4chi. 450 aka. Hop, 450 okalar 36 450 ga yangi. U xedab ham bormi? Hamma narsasi 360 polni. 160 ham bor. Abdu Fabagrev. Manmichi? Kaptiyami? 24,5. Oludi 50 tacha odam kommentariyada yozuvdi. Kulgu emotsiyalarni yurib, chunki zo'r chiqdi Captiva. Bunaqalar kamdan kam chiqadi, noyobi, chunki yurgani okalar 27 ming. Men 30 mingdan past Captiva Tour yurganini ko'rmadim. 27 ming yurgan. Tamam. 24,5, 18-yil. Hop. 27 ming yurgan, klassikasi top toza. Qora toza. Qora toza. Oka, ichini qaranglar mana. Voy, turishini, Captivani bilgan biladi. 2 to'ra motor. 2 to'r. Ham ekonomichniy motorda okalar, ekonomichniy abagrevlari bor, ko'jalari vashi zo'r holatda turibdi. Bunaqalari kamdan kam chiqadi. Sportech ham o'rnalik ichida xolasanglar. Sportech qanaqa? 2 litr full 23 ga 24 20 ming yurgan. 2 litr full X-line. 33500 a? Ha, X-line. Eng pulimi? 4 ta balon tortadi. Buni nech pul qilib berasan? Buni 33,5 ming doma 33 mingga beraman. 32,5 ekan-da, to'g'rimi? Baraka bo'ladigan narx. 32700. 32700. Sportech eng fulli. Nima akustika bunda? Akustikasimi? Akustikasi buni Harman Kardon bor. Mercedesda ekanmi? Yo'q, Mercedesda Harman Kardon emas, Audi'damidi? Audi'da. Xullas, ha, BMWda Harman Kardon. X-Line Sportech eng fulli mana qatta mana X-Line, ya'ni 4 ta balon tortadi X-Line'da. Orqasini ham ko'ramiz. Propani bormi? Yo'q. Qo'ysa bo'ladi, lekin bunga. 20 ming yurgan mashina. Tunmi? Zapaskani tushmang, Toshkent mashinasi. Toshkentning mashinasi, nomer ham 3 ta. Zontiklar bilan turibdi o'zi. Zontik bo'ladimi? Damkrat. Damkrat. Sanitari bor, zontik adashib ketdim. Buni narxini kelishmadi-yu, buni narxini chiqib berasan. Yetdimi? U endi bir hafta oldingi bozor. Ko'ryapsan, odam yo'q bozor. Yurishim birinchi qilishga bozorchilar hozir buni 24 ming 200 ga ber. 200. 200. Bo'pti. 200 ga bersan, 24 ming 200 ga. Okalar 24 ming 200 ga Captiva Tour. Hyundai san'ati 30 nechinchi deding? 36 400. 36 450 ga Hyundai Sonatani yangichasi Sportage X-Line'ini 32,5 ha? 32700. 32700 ga
baraka ko'rsanglar bo'ladi. Ukamizga telefon ko'rasiz, telefon nomerini aytgan. 99 390 99. Bemalol o'zi qarab, chiroyli muomala qilib sizlarga mashinasini sotadi. Mashinani olib qo'ramiz, a? Mashinani olib qo'ramiz, o'sha sportda. Qilaveringlar, navrat qolaveramiz. Ko'ramiz. Rahmat. Allohga rahmat sizga.